Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsiz. Voy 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 voy. Mana. Kumayni aboye bu prikolyam. Bu uje kichkina bo'lib qolgan senga asalim. Bu Leyla paytingda kiygani. Hozir sig'maydi. Hozir Milana katta qiz bo'lib qolgan. Milana Leyla paytda kiygan buni. Bu senga uje kichkina Leylam. Sen oyog'ing uje katta bo'lib ketdi. Milana qolganlari sig'maydi asalim. Yes, white. White shoes. Скажи, white shoes. Ой. Ой. Wow, white shoes. Baby, baby. Скажи, baby. Yo'q, buni ochsa keyin dabdalasi chiqib ketadi. O'zi shundoq ham mana bu yerda bir tonnasi turibdi. Ahvoli og'ir holatda mana.